Bugun biza bilan To'ppa-to'g'ri. Ye. Biz bilan bugun Aa! Qochdik. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Va albatta qochamiz. Ye, suvli olma ham bor ekan. Da, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Bugun bizada yangi narsa. Palovli olma, sponchli olma. Endir ko'zli olma. Nechta to'rtli prosmotr olma yig'ar bor ekansiz ekan, secret lamali blok olma, deganim. Mo olma, A? qorli olma ham bor ekan. Okey. Nechta Ko'rmabman. Prosmotr yig'ar ekan bu video keyin. Bundan oldingi yana bitta Minecraft haqidagi video nechta yig'ar ekan? Albatta yozinglar. Olma Yozmasanglar yig'amiz. bo'lmaydi. Давай. Yomon ham qotyapti. Давай. Давай. Sababi men telefonda. Uni Uni ko'rib turganinglar meni uyim. Ona. Bugun bizda olma mudlari bor ekan. Qo'shdi meni, keyin chaqirdi. Qanaqa ko'p olmalar bor. Bugun hammasini olishga harakat qilamiz. Albatta video oralarida kesiladi. Yoki kesib bitta o'tkazilib ketiladi. Nimagaki Hangisi? ularda qidirib o'tirguncha ham Lucky, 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 lucky. Qo'rqmanglar, bu so'kinish emas. Ye, mo orima, voy, mo jo'ja ekan. Ibi. U jo'ja emas, o'ldiring, jo'ja emas u. Nima u? Bilmayman. Qayerda o'ldirmay turing, men ham bitta ko'rsatib. Mo, ye, olmani puchog'i. Ihe? Tashlab bering Olmani menga. puchog'i. Hamma qiziqib ichi yonib ketadi-da ko'rmasa. Olmani puchog'i. Eng zo'ri yuradigan qanaqadir moblar deng. Da, yuradi. Menimcha Va menimcha olma mudun qo'shganimizdan keyin olma puchog'i ham bo'lib qoldi. Olma endi вообще Mana shuni deyapti menga qarab. Jo'ja chiqmadi. Qisqasi, kavlaymiz ikkinchi variant. Tashlang menga tashlang. Вот, qanidan. Hop. Давай, kutib tur. Yop, ana. To'xta, man mob puchoqdan ol. Voy. Labyapti chuqur. Men zombi go'shtini nima qilaman? Va ketish yetkaz. Hech bir bo'lmaydi. Balki yuborardi. Endi qo'yib qo'yamiz, hech kim sezmaydi. Voy, skelet. 3 ta skelet. Nima buni yesa ham yesa bo'lar ekan buni. Yeb ko'raylikmi nima bo'lar? Voy, Lekin 3 ta skelet otyapti. Lekin ko'timga tiqqan bo'lamanda bilaman. Yomon. Voy, 3 ta emas, 4 ta ekan. 3ga 1 jang, g'alati emasmi? 4 ta ekan. Kelib ketmasin-da shu narsaga. O'ldi. Yaxshi. 4 tasi ketdi. Kamon yasaymizmi? Bu ham kerak bo'lar. Men qizig'i menga вообще fakir kerak bo'lmaydi. Menda chunki olma bor, fakir nima edi? Fakir O'tgan olma bor. safargi video 9 minutlik bo'luvdi-da. Qo'shig'im bir tinch pianinoni qo'shig'ini qo'yib qo'yganman-da. Pianinoni. Yana olmani Muzikasini puchog'i tushdi. Din menga berib turing. Olmani puchog'i tushdi, mol qara. Nima qanaqa effekt? Olmani puchog'i mani Voy, urdi. zaharlar ekan. Bilam. Bu mana olmani puchog'i. Bu olmani puchog'i tushdi qanaqadir mopchadan. Hozir yemakda o'lasan gapni. O'lmadim. Yarimta jon, sababi zahar yarimta jon qoldi. Lekin o'ldirmaydi. Bale. Bir dona olma Jonim bo'lsa, qara. olyapti-da. Oh my PC. O'ldirib qo'ydi. Mana o'sha aytgan kanalim. Bu yerda faqat ruscha videolar, o'zbekcha video yo'q. Albatta o'tib ko'ringlar. Albatta o'tinglar. Mana. O'ta ko'p video qo'ydim. Albatta Nima? obuna bo'lib qo'yinglar. Mo'ni tushundim. Shu kanalga. Mo nima? Albatta o'tinglar. Albatta o'tib bir 5 tacha Temirli olma bor ekan. Like bosib ko'rib qo'yinglar. Olmani po'chog'i ham kerak Zo'r bo'lardi. Uka, damlamay yashashimiz kerak. Telefon o'ta qizib ketgan. Mana bunaqa qo'yamiz. Olmani po'chog'i bilan mana kitobchani olish kerak. Bir ikkita narsalar kitobchadan ko'ramiz. Zo'r bo'lardi. Mo bor ekan, minion bor ekan, mo esa keyin golden minion. Вообще g'alati qotyapti. Normal ham qotmayapti. Moni yasasak bo'larkan, mana moni, mana uni XP olma, g'alati olma yasasak ham bo'larkan, vardili olma. Ketdik unda. Konga tushamiz aka. Qisqasi konga tushamiz. Qisqasi rosti ham ko'p. Bir marta ham misli ishlaymi yoki biron nima olmagan ekanman. Temirli bitta kirka yasab olay o'zimga. Olmozli kirkam olib. Daraxt kerak bo'lyapti. Lavali ol. To'xta, men o'lmaysanmi, o'lmayman desang, senga paketli olmani beraman. Paketli olma o'lsa tugarkan. O'lib pasang yomon. Men hali o'lganim yo'q, shuning uchun yomon emas, yomon emas. Rostdan ko'rdingizmi yo просто taxmin ko'rdim, sinab ko'rdim. Taxmin emas. Ovqat muz kerak, more bo'lib qolar. Fakillardan olay. Olma bo'lsa bo'ldi, faket topishmayman. Lekin mening telefonim yo'q. Ketdik, yur, bitta joyga boramiz. O'zimiz bormagan joyga boraylik, davay. Bu tarafga boraylik, mana yer ochiq dala bor-u, ochiq dala bor-u. Yur, mana yerda ochiq dala bor. Yur, mana shu yoqqa boramiz. Yur, ketamiz davlamga, yur, ketamiz olamga. Tizini sotini. Ne, mana bu yerda ochiq joy bor. To'xtanglar, teleport adashmasam, yo'q, adashib ketdim. Bu plus. Mana mening uycham. Adashib ketdim. Bo'l, orqamdan yur. Yur, oldimga, kel. Adashmasam mana bunday qilish kerak edi. Topdim. Buni qo'yamiz, buni olamiz. Мне. Albatta obuna like bosish esdan chiqmasin. Qonun. Shu поддержка qiladiganlar bo'lsa kerak. Men borishim mumkin ekan, to'xtang. Qachondir PUBG haqida ham video chiqadi. PUBG o'ynaganlar bo'lsa komment yozib ketinglar. O'qiyman. 40 68 minus. Albatta o'qiyman, albatta o'qiyman. O'qimaslik. Oldin keling, yuring. O'qib bironta videoga ko'p savollarga javob beraman. Uka, yurmay yoqqa boramiz. Albatta. Katta dala bor ekan. 50 ta podpisчик bo'lganda uka cho'l topdim. Cho'l topdim. Ke. Qayiqcha bor menda. Ketamizmi? Ha, suzamiz. Ketmaymiz, suzamiz. Ketdik, boshqaring. Yo'q, ana bo'ldi. Davay, ketdik. O'tirdingizmi? To'xtab turing. Oy, chiqmayapti, o'tiring. O'tirmaydi bunda. Lotkuga. Birinchi lotku deb chiqish kerak. Mana bu yerda chiqadi. Bort ketdik. O'tirishimni tomosha qilib ketaveraman. Kompyuter hozirlanib berdi. Qachondir kompyuter yig'dirarmiz. Kitob qo'yaman. Shunda yig'dirganimni bir yangi akkaunt ochsam kerak. Qanchadir obunachi bo'ladi lekin. Madad, o'ta qiyin-ku. Yo, nima bu? Nima? Sen yo'lga qarab ket, men Yur yo'lga qarab. ketaylik olamga. Olamga, olamga. Ko'rib bitta. Shu mayog'ida turganimda siz o'zimga teleport, meni yonimga teleport qilaman deb o'z yoningizga teleport qilasiz. A yo'qotibdi. Video olganda albatta qotishi aniq, aytgancha bu telefon-ku. Secret Command Block degan videom qancha просмотр yig'adi. Shu videoda nomini bilmasammikin, ikkinchi qismi deb. Ayyo, menga bitta g'oya keldi. Hozircha qo'chqorlarni Lekin u g'oya bitta to'pda qayoqqadir вообще bo'ladi. O ana, yaxshi joy topdik. Boshqa narsa. Ko'mir ko'p ekan, ketgan. Ko'mirlar oz, ko'mirlar oz, ko'mirlar oz. Temir ham chiqib qolishi ehtimoli bor. Qachondir bu videoda ikkinchi qismi chiqadi yoki bugun chiqar. Bugun kreativga o'tib, hamma olmani yeb, tekshirib survivalda ko'raman. Yaxshi olmalar bo'lsa yasayman. Ulab qo'yib ikkinchi qism deyman, buni ko'rganlar ikkinchi qismga o'tarar. Bo'lmasa ko'rganinglar uchun rahmat.